Turgan bo'lsa ham, yomg'ir shunaqa yog'averadi. Biza bugun bozorlikka keldik дочка m bilan. Tasodifan дочка maktabdan kelayotgan ekan, birdan buni ham man bilan kelgisi kelib qoldi. Nima qildik? O'zimizga sovg'a salomlar oldik. Shunaqami? Nima oldik? Xullas, bozorlikni qildik, o'zimizni o'zimiz tabriklab sovg'a salomlar oldik. Manga заказ kelgan ekan, pochtaga borib ularni olib oldim. Uyga borsam, bitta bitta распаковка qilib ko'rsataman. Hozir qarshida yomg'ir yog'yapti. Biz esa mashinada o'tiribmiz, yurolmay. Judayam anaqa bo'lib ketdi havo. Yomg'ir to'xtamay yoqyapti. To'xtamayapti. Hamma o'zini mashinaga urib qaytib. Hozir yo'li ham siydaga Ha. tushib qoldi. Shunaqa. Xullas, shunaqa gaplar.